biz u qulagan odamni ichki ishlar xodimlaridan avval topishimiz kerak. Ey, dadam aytdilami bo'ldi, uni bajarish kerak. Unda o'sha dadajoningiz bilan yuravering, xo'pmi? Yo, Ismoil uyg'onmasa, o'rniga o'tirish niyat bormi deyman-a? Yig'lashini qarang, bechora. Sen ham ketadigan vaqting bo'lib qoldi. Ey, qayerga ketaman? Vaqtim bemalo. Telefon bilan bandmi deng? Yo'q. Ahmoq. Lekin kim qilganini aniq bilaman. Yo'ldosh mas'ulga siz bo'lasiz. Ustingizdan shikoyat arizasi tushgan. Biz bilan idoraga borishingiz kerak. Nimaga menga? Men tushunmayapman. Nimaga menga bir og'iz aytmaysizlar? Yo, nima menga aytishmaydi? Beganami men? Telefonda hal qilardim shunda. Hamma shaqli Hasan akas hal qo'ygandir-da? Emay qaragini, sen aralashmagin. Kerasing bo'lmagan endi. Bo'pti. Asabiylashib turibman o'zi. Ha, bo'pti, bo'pti. Gapirmadim. Boshqa masala bor, o'shani hal qilish kerak. Nima ekan? Yeniga olish kerak. Nima? Qayerdan olding bu gapni? Ha, ko'ryapsiz. Oyizga tashib ketishim yoqmayapti. Har kuni ishga asabiylashib borgim kelmayapti. Shuning uchun yeniga olish kerak. Yo'q. Qaysi odamga hozir ishonch bor? Qayerdan ishonasan? Bu muammo emas. Hamma joyga kamera qo'ysa bo'ladi, telefon yo'lib qo'ysa bo'ladi kamerani. Bo'ldi, bo'ldi. Men ishonmayman. Jonim mana. Men sizga ko'rsataman, yoqsa olamiz. Yoqmasa mayli. O'zim hal qilaman, ruxsat bersiz bo'ldi. Ey, bilganingni qil, bolaga qara. Bo'ldi, bo'ldi. Yupat bolani. Jonim o'zim, jonim mana. Dadasi. Endi yaxshi niyatlar bilan to'y boshlab qo'ygandik. Qarang, nimalar bo'lib ketdi. Qaysi gunohimiz uchun kimga shunchalik yomonlik qilgan ekanmiz? Bu Nosirning ishi. Aqlimga sig'mayapti. Nima maqsadda shu ishlarni qilyapti? Bu aniq, bu aniq. Sezib turibman, Ismoil bilan bo'lgan ishda ham uni qo'li bor. Yo'q, dadasi. Balki bunga Nosir akani aloqasi yo'qdir. Balki boshqa odam uyushtirayotgandir. Nosir. Lekin men bu gaplarni hali hammasini tagiga yetaman. Kim aloqador? Nima maqsadda qilishyapti? Hali hammasini tagiga yetaman. Ha, hammasi bilan gaplashaman. Inani quritaman. Mayli. Mayli. Siz asabiylashmang. Sog'lig'ingiz bizga kerak. Siz keraksiz bizga. Qarang. O'g'limiz ham oydek yigit bo'lganda. Endi yashaydigan payti kelganda. Shu ham bormikan? Uni uylantirib, bolalarini boqib, erkalab, rohatida ko'rib yurmoqchi edim. Bilasanmi, mening eng katta orzuim nima? Bolang oyoqqa tursa bo'ldi. Ilohim. Ilohim, aytganingiz kelsin. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Shunaqa bo'lsin.
Sen ham ko'p siqilma. Navbatchilik qilyapti. Yaxshi, rahmat. Nega megalkang o'chiq? Hamma yo'q tinch bo'lgan uchun o'chirib qo'ydik-da. Ha, yaxshi. Furashkang qani? Furashka ichkarida. Bunaqa turma, kiyib ol furashkangni. Xo'p bo'ladi. Yaxshi yoqani? Ha, bitta qochib qoldi-yu. Yomon qo'zallik. Jim, sekin o'tib ketamsan, tutishdi. Yur. Hujjatlarni tekshirib qo'y. Ey bolalar, qara olasizlarmi? O'rto, bizga yetishyapti. Qo'liga tushsa yomon bo'ladi lekin. O'zingni bos, bizga yetishmayapti. Sekin yurib ketamiz. Yur, bo'pti. Ey, senlarga gapiryapti. O'rto, aniq bizga yetishyapti. O'zingni bos. Men qo'lingni tushirolmayman. Hozir qara. 1-2-3 ga qochamiz. 1-2-3. Yaxyo, qoch! Sen narkisning orqasidan bor. Yaxshi. Ushlab tur, hozir yetib boraman. Xo'p bo'ladi. O'ki, qo'lim og'riyapti-yu. Jim tur. Qo'yib yuboring. Haligi gapi kecha hazillashib aytmadim. Rostdan qidiraman enagani. Yana boshladingmi? Hozir ko'rasiz. Oyizga tashlab ketayotganimizda qani qolib qolishlarini. Kamiga Hasan aka esa masab ketegadi. Men qara bo'ldi qilgan dedim senga kecha. Men ham sen bilan hazillashganim yo'q. Topsang top. Lekin menga bunaqa ortiqcha gapirmagin. Bola qolaytiz. Shoshayapman. Bugun oxlayroq borishim kerak. Bolani tayyor qildingmi, kiyintirdingmi? Tayyor. Ha? Tayyor. Ketdi kunda. Voy assalom o'g'lim. Ketdik. Shahbozjon, sen o'qishingga boravergin. Xo'p, men bolalarni maktabga tashlab, keyin ishga o'tib ketaman. Urinib qolmaysizmi? Yo, urinmayman. Xavotir olmang. Xo'p. Ona men ketdim. Qanday shaxkanniki deyman? Ha. Men o'g'lim ishga ketdim. Bitta duo qiling. Amin. Kurt sog' salomat o'qishingga borib kelgin. Alloh akbar. Bo'pti, sog' bo'l. Yaxshi borib kel, bolam. Ehtiyot bo'lgin, o'g'lim. Shahboz, vaqtliroq kelgin, bolam. Xo'p, bolalarni chaqirgin. Maktabga o'zim tashlab o'tib ketaman, tezroq. Qani, mana bo'ldi. Kela qolinglar. Tayyormisizlar? Tez bo'linglar, ha? Ke, oldingmi narsalaringni? Ha, oldim. Qo'lqopingni oldingmi? Shapkamni? Ey, menga qara. Mana bog'chadan o'zingiz olasiz. Ha, o'zim olaman. Oysa. Labbay. Men bolalarni maktabga tashlab, Mohira singlimdan bir xabar olay. Xo'p. Orada shuncha ishlar bo'lib o'tib ketdi. Bir ko'ngil so'rab kelay. Bugun kim bilan ushmagin? Xo'p, o'zim bilaman. Aytib beraman, o'tgan safar aytmaganman. Xo'p, bo'pti. Yaxshi o'yla. Ona tildan qildingmi? Mani salomlaring. Bugun ona tili yo'q-ku? Xo'p, bo'ladi. Uzrimni aytib qo'ying. Xo'p. Men bolalardan ortib bora olmayman. Sandangina qilishmaydi. Tayyormisizlar, yaxshi. Bolalar tayyormisizlar? Ketdik. Voy, kiyishib keling. Oyi, isib ketaman. Yo'q. Oltita garchilik ketmaydi qishda, bolam. Xo'p. Bora qolinglar. Bo'pti, ketdik, yuringlar bolalar. Xayr, oyijon, yaxshi. Dadasiz bilan nima qilasiz? Oyoq kiyimimni bosma. Tez bo'linglar, bolaqo. Ehtiyot bo'linglar, xo'pmi? Mayli, oyijon. Tezroq chiqinglar, bolalar. Ehtiyot bo'linglar. Xo'p. Oyog'ingga kiy, ha? Narsalar esingizdan chiqib qolmasin, xo'p? Ehtiyot bo'linglar yo'lda, chopmanglar. Xo'p. Yaxshi borib kelinglar.
Assalomu alaykum oyi. Men o'qishga ketdim. Ha, choy poy ichib ket. O'qishda icharman. Ha, mayli, unda yaxshi borib ke. Ehtiyot bo'lgin. Xo'p, bo'pti, yaxshi o'tiring. Och yurmagin. Xo'p. Tuzimisiz? Yaxshi, rahmat. Non ishtaha qildinglarmi? Assalomu alaykum. Men o'shab turib olani. Dada, nima bo'ldi? Nima bir og'iz telefon qilib aytmaysizlar? Oya, nimaga aytmaysizlar menga? O'zi nimaga ketdinglar u yoqqa? Men tushunmayapman. Mana shu uyni o'zida ham hal qilsa bo'lardi-yu. Tanishlar bor, telefon orqali ham hal qilsa bo'lardi-yu hammasini. Husan. Yo, nima haqqi bor dada ularni olib ketish? Mana shu uyni o'zida ham hal qilsa bo'lardi-yu. Nimaga qara? Sen o'zi qanaqa bola bo'lding? Na salom bor, na ari bor. Assalomu alaykum dada. Men ham shu uyni farzandiman, o'g'lingizman. Bir og'iz aytsangiz bo'lardi-ku. Bo'ldi. Baqir chaqir qilib bolani qo'rqitmaylar, bo'ldi. To'g'risi dadajon, biroz aytsanglar bo'lardi-ku. Ha, bularni ham tanishlari bor. Bular ham gaplasha berardilar-ku. Qachongacha bizni menga qarang, kelin. Bizni uyimizda erkaklar gaplashayotganda xotinlar aralashmaydi. Kelin odam emas-da. Bo'ldi, jim. Oyan, Said Islomni sizga tashlab ketmoqchi edim. Yanami? O'sha gap. Bo'ldi, qilay sen ham. Doktor. Biz maslahatlashib o'g'limizni uyga olib ketmoqchimiz. Ruxsat bersangiz. Nima lozim bo'lsa hammasini qilamiz. Ikrom aka, bizani ham to'g'ri tushunasiz. Ruxsat bera olmayman. Chunki o'g'lingizga juda ham ko'p apparatlar ulangan. Doktorlar uni sog'lig'idan har bir daqiqa xabardor bo'lib turishadi. Undan tashqari malakali xodimlarimiz biriktirilgan. Agar o'g'lingizga ruxsat bersam, apparatlarimizni ham, xodimlarimizni ham uyingizga olib borishimizga to'g'ri keladi. Buni esa iloji yo'q. Xafa bo'lmaysiz. O'g'limni kimga ishonib tashab ketaman? Kecha o'zingiz ko'rdingiz. Uni joniga suiqasd uyushtirmoqchi bo'lishdi. Qanaqa qilib o'g'limni men bu yerga ishonib tashlab ketaman? Bu yog'idan xavotir olmang. Ichki ishlar xodimlari bilan maslahatlashib, ular o'g'lingizga alohida soqchilar beradigan bo'lishdi. 24 soat o'g'lingizni qo'riqlashadi. Ko'ningizni xotirjam qo'ying. Dadasi, tushundingizmi? Shu yerda qolgani ma'qul. O'g'limiz doktorlarni ko'z oldida bo'ladi. Mana qo'riqchi qo'yamiz deyishyapti-ku. Undan tashqari o'zimiz ham ertaga kech shu yerda bo'lamiz. To'g'rimi? Bir siz, bir men qo'riqlab yotamiz. Faqat siz siqilmang. O'zingiz asrang. Xo'p. Kim bor? Mohira? Mohira? Mohira. O'zing ketaverasanmi? Husanjon, qarachi kimdir keldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Salomatmisizlar? Assalomu alaykum. Komlikka keling. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Quda yaxshimisiz? Salomatligingiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshimisiz, tinchmisiz? Yo, yaxshimisiz. Yaxshi yuribsizmi? Xudoga shukr. Singlim, qalaysan? Yaxshimisan? Sog'lig'ing yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Tinchmisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Kene ham yaxshi yuribdilarmi? Xudoga shukr. Bolalar hammasi tinchmi? Rahmat. Husanjon, sen yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Kelin, siz yaxshimisiz? O'tir, o'tir. O'tir qizim. Choy poyga urinmagin, o'tirgin. Xafa bo'lmay o'tiribsanmi? Bugun ishlardan xabarimiz bor. Hech o'zimizdan olib kela olmadik. Juda xafa bo'ldik. Kenang ham senga salom aytdi. Salom. Kela olmayotgani uchun senga o'zini uzrini aytdi. Mayli, xafa bo'lmay o'tiringlar. Bu ham bir sinov. Xudoyim ham suygan bandasiga dard beradi, sinov beradi.
Hala hammasi yaxshi bo'lib ketadi, xudo xolisa. Xudo xolisa. Adajon, biz ishga borishimiz kerak, duo bervaring bizga. Ha, xo'p. Ilohomi, tinchlik xotirjamlikni bersin. Yo'lingiz bexatar bo'lsin. Alloh akbar. Alloh akbar. Oyjon, Said Islomga qarab turarsiz. Xo'p, rahmat. Mayli, yaxshi bo'lib ketdi. Oyjon, yaxshi o'tiringlar. Xo'p, yaxshi o'tiringlar. Emin qara. Ha? Senin kallayın joyda mı? Tog'im gapiryaptilar, bo'lib, omin qilib bering, turib ketamiz deysan. Shu tog'ishchi umuman menga yoqmaydi. Hammaga aql o'rgatadilar. O'zlari birorta bir ishni epla olmaydilar. Kiyvogan kiyimlarini qarang. Menga qara, menga qara. Ushus. Tog'im shunaqa odam, ikkinchi bunaqa. Gapingni eshitmay, tushundingmi? Bularni o'zgartirib bo'lmaydi. Tushundingmi? Katta odam gapirganda bo'lmagan. Bo'pti, xo'p, yuring, kech qolyapmiz. Mayli, yuring. Telefonim qolib ketibdi-yu. Sen, kimin telefonu bu? Dedemniki. Dedeyniki mi? Kanakı boçti. Minçe, dedemnin telefonlarını artı babar bir yaman de. Kolizlerden parollarını bulva yaman. Benim telefonum. Demek ki telefonum titkili yapsan. Ha? Kimden usta soradın? Nimaga titkilayapsan dedim senga? Kim yozdi sizga SMS? Qizlarning rasmlarini sizga kim jo'natdi? Og'aynalarim. Shunaqa hazil qiladi. Shunaqa tushunmovchilik bo'lmasin deb telefonimni bloklab qo'ygandim. Nimaga kovlading telefonimni? Jonim deb yozilgan ekan. Jonim deb yozadi, asalim deb yozadi. Ataylab shunaqa qiladi. Mana shunaqa senga o'xshagan tug'miya xotinlar ishonsin, uyda janjal bo'lsin deb qiladi o'rtoqlarim. Qizlarning profilidan yozishibdi. Qizlarning profili qilib yozadi, SMS yozadi, rasm jo'natadi. Men senga savol berdim. Nimaga qo'yyapsan? Ha? Kodini qayerdan olding? Necha marta aytish kerak senga? Qizingiz o'ynab o'tirgan ekan. Endi qizim bahona qilyapsanmi? Agar yana bir marta telefonimni titkilaganingni ko'rsam, urib qo'lingni sindiraman men seni. Tushundingmi? Tushundim. Kechirasiz. Bo'pti, men ketdim. Dadasi, vaqtingiz bo'lsa, dadamnikiga bormoqchi edim. Olib tusha olasizmi? Abba, endi seni kutisham kerakmi? Bo'pti, tezlash, men mashinada bo'laman. Ha. Yur qizim, ketdik. Shunda ushlab olgan joyida o'zini aybdor qilib chiqib ketdimi? xotin, shunaqa ham sodda bo'lasanmi? Assalomu alaykum. Ikrom aka, nega chaqirmadingiz? O'zim borardim. Qilaysan. Kel o'tir. Tinchlikmi? Bobur. Juda boshim qotib qoldi. Bo'layotgan ishlarni o'ylab, uyimga yeta olmayapman. Yo qayerdadir o'zim xato qildimmi? Sendan so'ramoqchi bo'lgan narsam, uy buzilishidan oldin Nosir bilan biz qayerda ko'rishgandik? Oxirgi marta. Shu oxirgi marta adashmasam, shu bir kun oldin restoranda o'tirgandinglar. U yoqda Alyor,
Dilshod va Nosir aka bordilar. Men boraymi dedim. Siz yo shart emas deb menga ruxsat beryordingiz. Aliyor o'sha yerdamidi? Dilshod ama? Kel aka. O'tiringlar. Mana chiq. Suray. Ketdik. Namuncha millisan. 2 soat kutish kerak ekan seni. Qizlaringiz kiyim tanladi-ku, bilasiz-ku. O'shanga. O'sha restoranni video kameralarga olingan tasvirlarni bir ko'rish kerak. Menimcha o'sha yerdan biror nima topamiz. O'zim shug'ullanaymi? Yo'q. Senga boshqa vazifa bor. Restoran bilan o'zim shug'ullanaman. Xo'p bo'ladi. Dilnoz? Voy, Iroda, qalaysan? Yaxshimisan? Rahmat. O'zing yaxshi yuribsanmi? Qanaqasan, yaxshimisan? To'zimmisan? Bolalaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Keyin eshitdim. Qadini eshitdim. Xafa bo'lmasdan o'tiribsizlarmi? Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Men ham rosa xafa bo'lib ketdim ularni eshitib. O'zi keyin rosa yaxshi bola edi. Tanirdim. Hozirancha yaxshimi? O'zgarishlar bormi ish qilib? Xudo xohlasa. Nima deysan, taqdir ekanda. O'zing qalaysan? Yaxshiman, Xudoga shukr, yaxshi yuribman. O'zing yaxshimisan, shiqali? Bolalaring yaxshimi? Qayerga ketyapsan? Opa. Ana xotin kim? Ucha oyim mo'rtalari. Menga yoqmadi. Menga ham yoqmadi. Yur, buvim oldirar kiramiz. Qayerga ketyapsan? Ishxonaga, ishga ketyapti odam. Ey, to'xta, hozir aytaman. Bular ham ishga ketyaptilar. Yo'lga chiqib olasan, to'xtab tur. Hozir. Dadasi, sinfdoshim bo'ladi. Shunda siz bilan yo'lga chiqib qolsa maylimi? Mayli, mayli. O'tirsinlar. Hop, yur. Voy, ovora qilma. Xijolat qilyapsan, o'rta. Qo'y bursinchi. Oy, kimdir ko'rib qolsa yana nima qo'ylab yurishmasin. Qo'y sinchi. Bekorga men yo'q bo'lib ketmaganda. Bo'pti. Telefon qilib turgan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Bo'pti, xop. Bo'pti. Qanday qilib ularni ko'chada qoldiraman? Uyga qaytish fursati yetdi. Gaz qurilish unitar korxonasi quruvchilari tomonidan barpo etilmoqda. Alo. Alo, Zulayxo, yaxshimisan? Rahmat. Kim bu? Malika, senmisan? Ha, menman. Tanidin-a ovozingni. Voy. Yaxshimisan, o'rtoq? Bormisan? Nimaga yo'q bo'lib ketding? Qo'ng'iroq ham qilmaysan, ha? Shoshma. O'zbekiston raqamidan qilyapsanmi? Keldingmi? Ha, gapirishga qo'ygin. Kecha keldim. Kuni bo'yi uydagilar bilan bo'ldim. Bugun ko'chaga chiqmoqchiman, ko'rishamizmi? Voy, zo'r bo'lardi, o'rta. Senga aytadigan gaplarim rosa ham ko'payib ketdi.
İsminizni nima dediniz? Dilnoza. Ha, Dilnoza mı? Mhm. Meniki Dilshod. Xursandman tanishganimdan. Rahmat, menam. Siz ayolimi kimi bo'lasiz? Sinfdoshiman. Ha, sinfdoshimisiz? Ha, birga o'qiganmiz. Ha, yaxshi. Shunda chiroyli sinfdoshi bor ekanini bilmas ekanman-da. Ishga ketyapsizmi? Ha, ishga. Qayerda ishlaysiz? Bankda. Bankda? Mhm. Pochchamizni ham javomatlari kelgan ekan-da. Bunaqa inson yo'q. Tushunmadim. Men hali yerga tegmaganman. Chunki men uchun ishim birinchi o'rinda. Shunaqa deng. Shunaqa. Yerga tegish qochib ketmaydi. Hozirgi bolalarga ham hayronman-da. Shunda chiroyli qizda turib kimga qaraydi? Qayoqqa qaraydi? Hech tushunmayman. Agar o'zim bo'yda bo'lganimda-chi? Bilardim hozir nima qilishni. Mana shu yerda tushib qoling. Nega? Keldik. Xohlasangiz, bugun birgalikda tushlik qilamiz. Ayolingiz sinfdoshiman. Aytib bersam-chi, qo'rqmaysizmi? Ruslar aytishadi-ku, kto ne riskuye, tot ne pyot shampanski deb. Raqamingizni bering. Tushlik bizda soat 1 da. Tushunarli. Yaxshimisan, Malika? Buncha yo'q bo'lib ketib qolding. Yo'qotib qo'ydim-u seni. Ayni kerak paytda kelding, o'rta. Senga aytadigan dardlarim juda ham ko'payib ketdi, o'rta. Voy, chetelga o'xshab ketganimda eski telefonim qolib ketibdi. Hamma kontaktlarni yo'qotib qo'ydim. Qaytib kelib, birinchi seni raqamingni topib, senga qo'ng'iroq qildim. Tabriklayman, eshitdim, to'yin bo'layotgan ekan. Ha, bo'lish kerak edi. Lekin avvaliga dadalarimiz urushib qolishdi. Keyin Ismoil aka avtohalokatga uchradilar. Hozir komadalar. Hammasi yaxshi edi. Uydagilar ham rozi edi. Bilmayman. Endi nima bo'larkin? Mayli, o'rtajon, sen ko'p siqilavermagin. Sinovda bu hammasi. Hali Ismoil aka ham o'ziga keladi, hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi o'z iziga tushib ketadi. Tushundingmi? Sen-chi ko'p o'ylursang, kasal bo'lib qolasan. Sen hozir kuchli bo'lishing kerak. O'zing uchun ham, Ismoil aka uchun ham. Tushundingmi? Ko'p o'ylama, siqilma. Zulayho. Labbay oyijon. Ha, qizim, ishlaring tugatdingmi? Ozgina qoldi. Qizim, shu ishingni qo'yib tur. Mhm. Senga gapim bor. Anavi dadayni do'stlari, Ikrom akani, Ikrom amakini eslaysanmi? Ha. Ha, shu Ikrom amakini o'g'li Ismoiljon chet eldan o'qishni bitirib qaytib kelibdi. Yaxshi. Dadang bilan amaking ancha yillar oldin kelishib qo'yishgan ekan. Shuning uchun bugun shu bola bilan uchrashuvga chiqasan. Oyi, hali yoshman-ku. Hech bo'lmasa o'qishimni bitirib olay. Ikrom amakingning oilasi o'qimishli, tushungan oila. O'qishingni to'ydan keyin ham bemalol davom ettiraverasan. Menga yoqmaydi shunaqa uchrashuvlar, oyi.
Bo'ldi, gapni ko'paytirma. Dadayni fe'llarini bilasan-u. Baribir aytganlarini qiladilar. Fikrlaridan qaytmaydilar. Undan ko'ra tayyorgarligingni ko'r. Bugun Ismoiljon o'qishinga boradi. O'sha yerda uchrashasan. Ish qilib top olmasin-da. Sevgi bu jang. Avvaldan boy berilgan. Shantaram. Zo'r kitob. O'qimoqchimisiz? Ha, tavsiya qilishgandi. Tushunarli. Mayli, agar o'qimoqchi bo'lsangiz, siz oling. Yo'q, men o'qiganman bu kitob, siz o'qing. Sizdan keyin men o'qiyman. Keyin yoshligimda hech qachon yerga tegmayman degandingiz. Umid qilamanki, fikringiz o'zgargan. Uzr. Zulayho, meni eshityapsanmi? Zulayho. Voy o'rta, uzr. Xayolga berilib qopman. Senchi, unaqa ko'p o'ylab siqilurmagin. O'zingni oldirib qo'yasan. Yomon bo'ldi deylar ekan. Sal qol Sarvar ikkalamizni ham ushlab olishga. Sarvar yomon rivokki berdi lekin boru. Yaxyon ushlab olishdi. Eng qizig'i hamma dorilar Yaxyo deydi. Yo'q. Endi Yaxyo ham yo'q. Dorilar ham yo'q. Shunga boshim qotib turibdi. Top bo'lmayapti. Uyda ham yo'q. Ko'chada ham yo'q. Telefoni ham o'chiq. Yo'q-e, qayerga ketgan ekan? Pabekka chiqib ketdimi bilmayman. Yo'q. Ja chetelga ko'p qochib ketmagandir. Shotbotda yurgandir. Pabekda. Ish qilib uchib ketmagan bo'lsin-da. Uchib ketgan bo'lsa yomon kiraman lekin. Yaxyo qo'y. Dinamikaga qo'y. Allo. O'rta yaxshimisan? Bormisan-e? Ha, yaxshimisanlar. Sog'lari yaxshimi? Kecha yomon qildilaring, meni tashlab ketishdi. Sani tashlab ketmadik-ku, og'ayni. Qoch deb baqirdik-ku. A? Keyin odam olib chiqib ketdilar meni, zo'rg'a. O'qishimni chet elga ko'chirtirdilar. Xullas, yomon ham zo'rg'a qutulib qoldim. Va, yo'g'i. Yaxshi ish bo'lmabdi-yu, og'ayni. Yaxyo, tinchmisan, o'rta? Eng muhimi qutulib qopsan-ku. Ha, gapirma, o'rta, shunaqa bo'ldi. O'zlaringda nima gap, tinchmisanlar? Mayli, uni buni qo'y. Dorilarni qatga bekitding. Ha, dorilarnimi? Minisa xonaga bekitdim. Ha, xullas. Olib qo'yishdi dorilarni. Kim? Kim bo'lardi, militsiya xodimlari? Yaxyo, nima do'stsan, sen joydami? Bilasanmi, nechib turishini?
Ha nima u? Qimmat turadi. Do'ston qarzga olgan deb qamalib ketishim kerakmi-di? O'zicha kuni tashab ketganlaringga aloqa. Nima? Bilasanmi sahar? Yaxshi yo, asabimga tegma. Nimani gaplashyamiz? O'zi sana deb katta qarzga kirib olmaman bitta. Bo'ldi o'rtoq, o'zingni bosgin. Ey, qaramaysanmi buni? Yaxyo, mayli, tinch bo'lsang bo'ldi o'rtoq. Ha, ko'ramiz. Mayli. Bo'pti. Shu yetmay turdi o'zi. Endi nima qilaman? Shuncha pulni qatdan topaman endi. Xavotir olma o'rtoq. Hali hammasini hal qilamiz. Xo'sh. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Nima zakas berasizlar? Biz shu lavashilarni maqtashdi. Shunga lavash yemoqchimiz. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Ikkita limon choy. Xo'p. Xo'p, xo'p bo'ladi. Hozircha shuni olib kelib tur. Lavashini yaxshi deyishadi. Ko'ramiz. Bilmadim, men olib keldi. Yoqmasa o'zi to'laydi. Yoqadi. Yoqmasa sizlardan bitta lavash aylansa? Ey, aytgancha, Dostondan xabar yo'qmi? Yo'q, yo'q, yo'q bo'lib ketganchadan beri. Telefon qilaymi? Ayyo, shoshma o'zim telefon qilaman. Bir suhbatini olaylik. Yana kimdir senga qo'ng'iroq qilyapti? Voy, Sherku. O'o. Ko'tar, ko'tar. Nima deyman? A, ko'tar, ko'tar. Ko'tar. Assalomu alaykum, Sher aka. Va alaykum assalom. Doston ukam, yaxshimisan? Yaxshi joy ekan-a. Bormisan ukam? Borman, borman aka. Ne yo'q ketding? Yo'q, yo'q, yo'q ketmadim aka. Bormiz, yuribmiz. A, bizning ishlar nima bo'ldi ukam? Bu otda aka sotilyapti. A, ne uchramayapsan unda? Bir okalaringni ko'rgani ham kelmayapsan. Bo'ldi, bo'ldi aka. Shukrlar deb boraman. Qanchada? Azginasi qolgan, o'shani ham sotib oling. Ha, yaxshi, yaxshi. Unda tezroq sotgin-da, uchrashib ketgin. Men senga zo'rlardan tayyorlab qo'yganman. Bo'ldi, bo'ldi aka, xo'p bo'ldi. Sog' bo'ling. Xo'p, ukam, sog' bo'l. Yo'q bo'lib ketma. Yo'q, yo'q aka. Bo'pti. Shu ishlaringga baribir uncha ishonmayapman. Ey. Ko'ning bo'shdi o'rtoq sani. Biznesda ko'ngil degan narsa yo'q, ketmaydi. To'g'rimi Ozod? Ko'ngil nima o'zi? Ish qilib, tinchlik bo'lsin-da. Boyana zakazlar ham keldi. Zakazlar tayyor bo'ldi mana o'ki. Zo'r ekan. Sizlarga yoqimli ishdi, ha? Kamchiliklar yo'qmi? Yo'q, bo'ldi, rahmat. Mana, maqtalgan lavash ham keldi. Qani olinglar-chi. Endi nima qilamiz? Hal qilamiz, do'ston, siqilma, hal qilamiz. Sarvar o'zi yomon yugurar ekan, ha? Nima qilyapsan? Shirin bolachi ekan-a? Shunaqa bo'lsa kerak. Menga qaralaring. Savol-da. 10 yildan keyin hayotlaringni qanaqa tasavvur qilasizlar?
Hayotimni bilmayman-u. Lekin pulim hozirgidan 10 barobar ko'proq bo'ladi. Shuni bilaman. Xo'sh, sanchi. Men 10 yildan keyin ham sizlar bilan birga bo'lsam kerak. Men esa oilam bo'lishini orzu qilaman. Haqiqiy oilam. Mana bizda deysani haqiqiy oiling. Jigar. Ikrom aka menga Ismoil avariya bo'lishdan oldin telefon orqali kim bilan gaplashganini aniqlagin deb aytgandilar. Men kompaniyaga borib surishtirdim. Oxirgi qo'ng'iroqlar faqat Diyordan bo'lgan ekan. Sirimiz fosh bo'lmasin deb Ismoilning telefonini sizlarga olib keldim. Kompaniyadagi arxivga ham kirdi chiqdi qo'ng'iroqlarni hammasini o'chirtirdim. Yaxshi. Dilshod. Dilshod. Kelajaging bor seni. Rahmat. Qara. Ishi toza qilishini. Ha. Yaxshi bolaligini ko'z aytib turibdi. Ha. Aytgancha. Ikrom akaga oxirgi qo'ng'iroqlar Zulayxodan bo'lgan ekan deb qo'yamiz, ha? Mayli. Dilshod. Mana, ishlasa bo'lar ekan-u. Ha. Sen bilan kelajakda zo'r ishlar qilamiz. Rahmat aka. Xalq hammasi oldinda. Rahmat. Rahmat. Bo'pti, sog' bo'l. Bo'lmasa men bora qolay. Bo'pti. A, telefon sizlarga. Bora qol. Bora. Yana aloqaga chiqamiz. Xo'p. Bo'pti, xo'p. Sog' bo'linglar. Ushla. Buni hoziroq yo'qot. Tushunarli. Xullas mana bunga qo'ng'iroq qildim. Bilmasam. Keyin men ham gaplashdim, to'g'rimi? Qarang, Nigor, sen ham gapirding. Yo'q, qanaqa birinchi? Ketvoti darslardan. Ko'p darslardan qolib ketyapsan-da. Lekin baholaringni yopishing kerak-da. Agar nima yordam kerak bo'lsa aytgin. Domlalarga aytdik uyinda bo'lgan voqealardan. Ular ham tushunishdi. Albatta, sen xavotir olmagin. O'rtoyoq fogin. Lekin baribir fonlaringni yopganing o'zingga yaxshi bo'lardi. To'g'ri. Anula har kuni telefon qilib so'rayotibdi-yu. Nima deyapti o'zi? Har kuni dafga qilyapti. Nima qilishni ham bilmayman. Telefonimni ham ko'tarmayapman. Lekin oqibati yomon bo'ladi-da, ulardan qochib bo'lmaydi. Yo'q. Yaxyoyam yomon kalla qo'ydi-da. Gapirma. Endi nima qilaman? Qara, sen ko'p ham siqilma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'pmi? Qizlar yaxshimisizlar? Hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshimisiz? Salom. Assalomu alaykum, assalom. Nafisa, yaxshimisan? Akang yaxshi bo'lib qoldilarmi? Ha, rahmat. Yaxshi. Ko'p o'ylab siqilmagin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Agar bironta yordam kerak bo'lsa, bemalol menga aytgin. Bo'ptimi? Men har doim tayyorman. Xo'p. Rahmat. O'rta. Voy. Voy. Shoshma. Menga qara. O, yalang'i yo'q. Men senga nechman debdim-da, bizga gapirmagin deb. O'zi qo'y boryapman. Qo'lingizni torting. O, yalang'i yo'q. Nima yasab ketyapsan? Yetyapsan. Bo'ldi, kerak emas. Qo'y boring. Nafisa, bu senga umid quyibdi. Do'ston, sizga aytyapman, bo'lmaydi, kerak emas. Kerak emas. Tengim emassan. Bo'ldi. Menga gapirmagin deb. Yo'q, ajratinglar ularni. Yetdimman. Do'ston, bo'ldi, qaytinglar sizga. Et nabi. Shahboz, siz menga teng emassiz. Boshqa gapirmang. Bo'ldimi? Ko'nglingiz joyiga tushdimi? Nima keragi bor, bola? Sog' emas bu. Nafisa, to'xta. Yana bir marta gapirganingni ko'rsam, bo'ldi. Boshqacha gaplashamiz. Bo'ldi, o'rta. Bo'ldi, ketdik. Yur. Yur. O'zingni bosgin. Shu bilan teng bo'lasanmi?
Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Vaalaykum assalom. Tinchmisizlar? Yaxshimisiz? Xudoga shukr. Yaqinda do'stlarim bilan shu yerda o'tirgandik. Esimda, esimda. Esingizda? Ha, yaxshi. O'sha kungi video tasmalarini ko'rsam bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Marhamat. Bo'ladi. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisiz, uka? Yaxshi, o'tiring. O'sha kungi yozuvni oching. Qani, oldik. Qani? Sog'ligingiz uchun. Qani, oling, oling, oling. Qani? Qani, olinglar. Mana, mana, mana. Oling. Mana zakuska. Oling, oling. Oling. Qani, hammaga qo'yamiz. Yo, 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 bo'ldi. Yo. Oling, aka. Oling, oling, aka. Oling, osizchi. Bitta, oxirgisi. Oxirgisi. Oling, oling. Oling. Qani oling. Qani oldik. Qani? Sog'ligingiz uchun. Qani bo'shashmanglar, qani? Oldik. Olinglar. Nosir aka, oxirigacha iching. Qani oling, qani aka? Ye, barakalla. Qoyil, qoyil, qoyil aka. Qani? Assalomu alaykum. Hormanglar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Charchamasdan. Qani o'tir. Yuribsizlar? Yaxshimisiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Ha, rahmat. Siz so'rab kelishibdi. Nosir aka, yaxshimisiz? Yaxshi dam olyapsizmi? Men Nosir aka. Shomurodman. Yaxshi dam olasizlarmi? Yaxshi, rahmat. Qani? Dasturxonga qara. Qani oling, oling yigit. Nosir aka, mana shunga qo'l qo'yib berishingiz kerak edi. Mana. Nima bu? Oling, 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 oling. Qani? Oling. Qani olinglar? Aka, Nosir aka. Oling, aka. Oling, oling, ey. Qo'ying shu ishni. Qani, qani oling. Qani oldik. Yaxshi o'tiringlar, Nosir aka. Ha. Menga ruxsat. Mayli. Yaxshi dam olinglar. Ha. Mayli, rahmat. Ruxsat. Ha. Mana bu chiqib ketgan bola bor-ku. Boshqa kamerada tushganmi? Hozir bir daqiqa. Yana boshqa kameraga tushganmi? Hozir ko'rsataman. Mana. Yaxshimisan? Mana, marhamat. Ha. Yaxshi. Mana bu senga. Bo'pti. Ko'rishguncha. Salomat bo'ling. Bora qol. Ablah. Aliyor. Aliyor. Bo'pti, mayli. Rahmat sizga. Shunaqa gaplar, xo'jayin. Maqsad shu. Siz aytgan hamma xonadon egalari bilan gaplashdim. Ular hammasi biz aytgan narxga rozi. Faqat bitta lekini bor. Har doim bitta lekini bor. Xo'sh, bir otaxon uyimni sotmayman deydi. Uyda bolalarim katta bo'ldi deydi. Xotiralarim bor deydimi, xullas.
uyumunun narxi yo'q, uyumni sotmayman deb turib olgan. Shunaqa gap. Otaxon. Shomurod. Shomil. Shuni ikki quloqingga quyib ol. Bu dunyoda sotilmaydigan narsani o'zi yo'q. Sotib ololmaydigan odamlar bor. Hammaning o'zining narxi bor. Demak, sen unga uyni narxini taklif qilmagansan. Yoki unga nima kerak? Shuni top. Nozik tomonini top. Tushundingmi? Tushunarli. Xullas, xalq ekan. Xo'p bo'ladi. Bo'ptimi? Bo'pti. Assalomu alaykum, Aliyor aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Ikrom akam keluvdilar. O'tgan o'tirganingizdan tasmalarni so'ragan edim. Nima? Xo'sh. Nimagadir asabiylashib, Aliyor deb chiqib ketdilar. Shuni sizga aytib qo'ydigandim. Rahmat. Ikrom aka hammasidan xabar topibdi. Nima? Menga qara. Gapim eshit. Ikrom aka hammasidan xabar topibdi. Darhol chorasini ko'r. Yaxshi, yaxshi. Bo'pti. Dilshod. Meni diqqat bilan eshit. Dostumdan gumonsirab yuribman. Eh, Nosir, Nosir. Meni kechir. Shu bugun borib undan kechirim so'rayman. Eh, Aliyor. Eh, seni tinch qo'ymayman. Nima xohlaysiz mendan o'zi? O'chir og'zingni. Borma. O'chir deyapman senga. Qo'lingdan chiqdi. Ovozing chiqadigan bo'lib qoldi sen. O'chir senga. Uçuramazsın yine! Yakalaşma menge! Oldurasan mı? Yakalaşma! Tek kolinden geledin mi? Tek! Oldur! Demek ki kalan durursan! Oldur! Uzun mu git kama? Senin lan içi! Kolinden fakat marşına kışan taşlık geledi! Yok! Uçuramazsın yine! Uçuramazsın yine! Uçuramazsın yine! Buldu buldu korkma hamas yakışı buladı. Men xos kelaman. Dedi, turmang. Dedi. Boray sen ani. Ma. Ma. Ma, iflos. İflos. Skart. Yaramaz. Ol. Kal telefonda denge. Kal. Ayroda. Assalomu alaykum, adajon. Va alaykum assalom. Ha, tinchlikmi? Yaxshimisiz? Yaxshiman. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Adajon. Yig'lamasdan bekitmay gapir. Biznikiga hozir kela olasizmi? Nima bo'ldi o'zi? Nima bo'lyapti? Kim o'zi meni urtishyapti? Nima ko'radi? Bekordan bekor urmayapman-ku. Adajon. Yig'lama. Tez keling. Hozir borib qo'yaman. Chaqir. Ha, chaqir. Kesinlikle hozir. Hozir hammasini hal qilamiz. Nimaga kalta yeganingni nima aytib beraman o'shanda? Adajon, tez keling. Iltimos. Hozir yetib boraman. Hozir yetib boraman. Kelar kallami. Sendan so'rayapman. Kitler kella. Ha.
ayol ham umumiy o'rta ta'limning milliy Oyi, aytib bu tushlar dalaqsir yaptilar. Yo'q, tizimini takomillashtirish, pedagog xodimlar. Qani yurchi, sen dorilarni tayyorla. Qani yur. Tinchlikmikan? Ali Orake'den selam. Şekilli kızım, sen haber aldırgın. Telefonunu yığıştırsan ki, başka işin yok mu? Bar, çay koygın. Hop. Alo. Ha kızım, yaxshi misan? Ha? Dadamı pichoqlab ketishibdi. Pichoqlab ketishibdi, oyi. Nima? Oyi. Dadam o'lib qoldi. Oyi. Oyi. Oyi, aytib bu masalalar qochyapti. Oyi, eshityapsizmi? Oyi. Oyi, bu masalalar qochyapti. Dadamni pichoqlab ketishibdi. Buvijon! Oyi, keling! Suv nafas olmayaptilar, oyi! Bacarım.
Parokanda dur hayollarim qaylarda suzar parokanda dur tuyg'ularim bemor uzur parokanda dur yurak nafas oladi bazur parokanda dur sevgim nechun beradi oson inson deganlari bir-biriga doim beradi azob berib bestaroq qiladi xunob har qadamida qo'yib bu tuzoq nechun bu odam nasli doim qilib isyon qiladi gumon ergashtirib shayton unutar baslini abadiyatini qiladi xazon vafo nima do'st nima unutamiz sotamiz arzimagan matoh deb vijdonni yo'qotamiz o'zimiz kabi foniy maxluqqa ko'ngil qo'yib ertaga boqiy zotga qanday qilib boqamiz vafo nima do'st nima unutamiz sotamiz arzimagan matoh deb vijdonni yo'qotamiz o'zimiz kabi foniy maxluqqa ko'ngil qo'yib ertaga boqiy zotga qanday qilib boqamiz.